Lekin kun keladi, yosh kattalashadi, sochlarga oq tushadi, yuzlarga ajin tushadi, tishlar to'kiladi, qo'llarga qarasangiz, qo'llar dog' bo'lib qaltirashni boshlaydi. Ko'ribsizki, odamzodga bizni ishimiz tushishni boshlaydi. Farzandlarimizga, qo'shnilarimizga, qarindoshlarga albatta yumushimiz tushadi. Kimgadir muhtoj bo'lib qolamiz. Endi mana shu muhtoj bo'ladigan kundan avval bugun quvvatimiz borligida o'sha muhtoj insonlarga yordam qilish, ularga hurmat ko'rsatish, ikrom qilish, izzat qilish inshaalloh karim bu mo'minlikning sifati. Kattalarni hurmat qilish bu odobdanmi? Bu faqat odob emas, bu dinimizning buyrug'i. Shunchaki mo'minning odobi hisoblanmaydi. Kattalarni hurmat qilish, qariyalarni e'zozlash bu dinning buyrug'i. Alloh Qur'oni Karimda bunga ishoralar qilgan. Payg'ambarimiz alayhissalom o'zlarining muborak hadislarida kattalarni hurmat qilish, ularni e'zozlash, ularni ikrom qilish sunnat ekanini bir necha bor takrorlaganlar.